Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Harom luqma uvoli. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Dadasi, qo'ying kerakmas. Axir qanday qilib harom bo'lgan molning go'shtini kalbasa sexiga topshirasiz? Shuncha yo'lga olib borganingiz bilan olishmaydi. Qolaversa, bu gunoh ham. Sherali xotinining gapiga quloq solmadi. Sherigi Ilyos uni kelishilgan joyda kutayotgandi. U va'dasida turib, shalog'i chiqqan Jigulisini ham egarlab kelibdi. Yigitlar daryo qirg'og'idagi axlat uyumi yonida ag'anab yotgan sigir jasadini chekkaroqqa tortib borishdi va kallasini olib, terisini shilishdi. Bir kecha dayrabotda qolgani yomon bo'ldi-da. Qara, shog'olmi? Nimadir qornini yoribdi. Achinish ohangda so'z qotdi Ilyos. Haliyam, hayvonlar yeb bitirmabdi tunda. Rizqimiz borda jo'ra. Shu yog'iga ham shukr. 5000 so'mdan olganda ham 500 ming so'm bo'ladi, javob qildi Sherali. 100 kilo chiqadi deysanmi? Ko'p bo'lsa bor, kam emas. Sher, o'limtik go'sht odamni kasal qilmaydimi? Atravleniya qilishi mumkin. Biroq kalbasa sexida go'shtni dorilashadi. Hidini ham, zaharini ham yo'qotishadi. Ular o'laksa go'shtni shahar chekkasidagi kalbasa sexiga topshirib, hech narsa bo'lmagandek ortga qaytishdi. Har ikkisi ham qo'shining harom o'lgan molidan foyda ko'rganidan mamnun edi. Ilyos 120 ming so'm qarzim bor. Shundan qutulay deganicha qurilish mollari do'koniga ketdi. Sherali esa bozorga bordi. U hamma puliga oziq-ovqat mahsulotlari oldi. Ayniqsa, uch o'g'lidan keyin tug'ilgan erkak qizalog'i Umida uchun turli shirinliklar va chiroyli qizil ko'ylakcha xarid qilganiga xursand edi. Bir ishni chakki qilibsiz-da. O'sha harom pulni Umidaga ishlatmaslik kerak edi. Boshqa biror narsaga sarflardingiz, dedi ayoli bozorlikni ko'rib. Sherali buning uchun xotinini jerkib bersa-da, ko'ngli g'alati bo'ldi. Ich-ichidan qilgan ishidan pushaymonlikka o'xshash xijillik bor edi. Endi hech qachon kalbasa yemayman. Bolalarimga ham yedirmayman. Eshitganlarim rost chiqdi. Uni har qanday go'shtdan tayyorlayverishar ekan. Gunohimning uvoli bolalarimga urmasin ishqilib. Onajon, men azizalarnikiga ketyapman. U bilan o'ynayman deya yuzidan o'pib qo'ygan qizchasiga rozilik bildirgan ayolning dili o'z-o'zidan g'ashlandi. Chala kirimni tezgina chayamanu Umidani olib kelaman. Ko'z oldimda bo'lsin deya o'yladi u yumushiga tutunarkan. Ishini tugallar tugallamas hovlida bir erkak va bir ayol ko'rindi. Ular gaz idorasidan ekan. Hisoblagichini va to'lov daftarchasini tekshirib, solishtirib bo'lgunicha onaning yuragi potirlab ketdi. Xayolida nimadir bo'ladigandek edi. Mehmonlarni kuzatar ekan qo'shninikiga yo'naldi. Darvoza lang ochiq bo'lsa-da, hovlida hech kim yo'q. Oshxonaning eshigi ham qiya ochiq. Ichkarida birov ko'rinmasdi. Umida, Aziza, ovoz berdi ayol allanechuk xavotir bilan. Sado chiqmadi. Yopiray, bu yerdagilar ko'chib ketishganmi nima balo? Nega hamma yoq jimjit? U ortiga qaytayotgandi. Qizchasini yetaklab kelayotgan qo'shni xotinga ko'zi tushdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz?
Aziz, yaxshimisan qizim? Umida dugonangni ko'rmadingmi? Yo'q, xola, biz onam bilan do'konga bordik. Men endi sizlarnikiga bormoqchi edim. Umid bilan o'ynagani. Javob qildi savolga qizaloq. Makronga chiqqandik. Bilasiz, do'kon doim gavjum. Gurunga qiziqib qolib ketibmiz. Millionta ishim bor edi-ya, qo'shimcha qildi uning onasi. Ayoljon holatda ko'chaga chiqdi. To'rt tarafga alanglab bolasini izladi. Lekin u atrofda ko'rinmasdi. Azizalarnikidan boshqa uyga kirmasligini bilsa-da, har bir qo'shnikiga bosh suqdi. Biroq qizidan darak yo'q edi. Uyga qaytgandir deb o'ylab, hovlisiga yugurdi. Afsuski, bundan ham natija bo'lmadi. Kechki ovqatga unnash ham esidan chiqib, nima qilarini bilmay qoldi. Yuragini bir qoralik, vujudini tizginsiz azob qoplab kelayotgandi. Narigi ko'chada qaynonasi yashaydi. Qizcha tushmagur o'sha yoqqa ketdimikin? Ertalab bibimni sog'indim, boraylik degandi. U avvalroq shu esiga kelmaganiga hayron qolib yo'lga tushdi. Sen shu yerda o'ynab o'tir. Men cho'chqalarning ovqatini beray. Hademay ochqasa xurullashga tushadi, sasimay o'lsin. Dadang ham ozgina chida deb yo'qotmadi-da shularni. 4 yoshli Aziza bularni unchalik tushunmasa-da, dardi hol bo'lgan onasi hovli chekkasiga qarab ketdi. Dam o'tmay uning chinqirig'i mahallani tutdi. Yog'och to'singa sachragan qonni yalayotgan hayvonning oyog'i ostida Umida yaxshi ko'rib kiyadigan, Sherali harom o'lgan molning go'shtini sotib qilgan foydasidan olib bergan qizil ko'ylakcha parcha-parcha bo'lib yotardi. Cho'chqaga yem bo'lgan qizchaning jasadini ko'mish imkoni bo'lmasa-da, unga azo ochib, ma'rakalarni o'tkazishdi. Umidaga 40 qilishgan kuni simyog'ochdan o't chiqib, Ilyosning bitmagan chala imorati butunlay yonib kul bo'ldi. Xoliyam yong'in vaqtida uyda hech kim yo'q ekan. Haromdan saqlanaylik azizlar. Barchangizni oilangizga tinchlik, omonlik tilab qolaman. Hikoya tamom. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.